Bugün 23 may qarshi mashina bozoridan yangi narxlar bilan tanishtirish harakat qilamiz. Hamma mashinalardan syomka qilib qo'yganmiz do'stlar. Videolarda iloji boricha alohida qilib chiqaramiz. Bu videolar o'tkazib yubormaslik uchun kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ekran pastida qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bir marta bosib qo'ysangiz, obuna bo'lasiz. Videolarga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umid etamiz. Ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Qani ketdik do'stlar. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili o'rtoqlar GSV Delfin svetida. Yil 2016, Toshkent tumanli faralik. Kraskasi tozami aka? Kraskalar top-toza. Mana berkalaridan boshladik. 2016 berkalar 1.6li motorda, yoqilg'isi metan, konditsioner, gidravlika, hamma narsalari bor. Yurgan qancha bo'ldi aka? Yurgani? Yurganlari 54 ming dedi. Xo'p, qo'shiqchani o'chirib qo'yamiz. Salon ichini ko'rsatadigan bo'lsak, super salonda. Poliklar yo'q. Rezina tashalgan oyoqdagi sidina salofanga. Audiosistema USB kabel flashga ketadi. Midjgar putlari bor. Video registrator. Mashinani chiroyli qilib qo'ygan ekan. Tomondan ko'rsatadigan bo'lsak, temir metallar qo'yilgan. Qayiq qismi. Germaniya texnologiya. Bumi? Germaniya texnologiya. Nechtali aka? 80 tali. 80 tali. Nech bilyapsiz aka? 7000 bo'lgan. 7000 kami bor. Biro nima so'rarim bozor aka? 6300. 6300 ga bermadingiz. 6400, 6.5 da ketarim aka. 6.5 da baland. 6.5 da o'tsa ketadi. Variant barter berasizmi? Naqdiga. Telefon nomeringiz aka? 97li 381 5707. Qardi mashinasi aka? Kitobniki. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi. Semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni Timin maslasi, Chorni Timin kapsulasi garantiyasi bilan birga. Oq dog, psoriaz, teri kasalliklari. 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobil o'rtoqlar, kraskasi radnoy. Yil 2009, mashina tumanli faralik. Bir tomchi yo'q, petno rextovka. Hop, ko'rsatib ketamiz. 1.6li motorda, lyuks konditsioner, gidravlika. Yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Bu propan yoqilg'isi. Yoqilg'isi propan. Kerpele taqib qo'ygan, baloni o'rtacha holatda turibdi. Salon ichki holatlar super salonda. Polik yo'q, rezina tashalgan, chexol. Mana bunaqa yarim koja. Audio sistemalar radnoy. Aka yurgan qancha bo'ldi? Yurgani? Yur qancha yurdi aka? 105 ming. Yurganlar 105 ming o'rtoqlar. 65 tali propan. Taksi qilinmagan. Yo'q, metan qo'yilmagan. Hisob ma'lum. Xo'p. Qayerdan mashinasi aka? Buxoro shahar. Buxoro shahar mashinasi. Qancha deyapsiz aka? 55 ming. 55 kami bor. Generalni beraverasizmi?
Farkı yok ha? Maşın nömer gibi var, generalin hem kötü olan. Kaçaya verilmedi ki maşın? 49 vermiyor ama. Bu da oğlası 50 bir orası mı? 50 bir kilşan. Kilen çıksa? Telefon. Telefon kılırsa yapacağız. Tuğunuz var. Telefon nömeri zaki? 93'lük 92 15 75. Orta ola. Telefon kılıp sarı ulaşı oluşlarız mı? 2013 yılda işlep çıkarılırken Malibu bir avtomobil. Orta ola. Kora svetti. Kuyuş otomanı çıkan için sal videomuz önce yakışık çıkmayaptı orta ola. Balonlarını kursatırken bu ise yenge Sakediske 17'li balonda turdu orta ola. Motor kısmı 2-4 2 tech motorda yoqilg'isi metan. Konditsioner, ABS tormozlari bo'ladi. Hamma narsasi bor. Kraskasi qanaqa aka o'zi? Arqa kirlasi ham Samsung. Petno. Mana shungami? Ha. Mana shunga petno bor. Boshqa joyi yo'q hech qana. Yurgani qancha bo'ldi aka? 218 000. 218 000. Oyoqdagi rezinlar qilingan. Navaro. Video registrator, hamma narsalari bor ekan-a. Qanday ekan? Orqala bo'lib tonirovka. Taglarni ham chiroyli qilib qo'yib turibdilar, hamma narsasini qo'yish uchun sharoitlar qilib qo'ygan. Temir metal. Taglari. Zapaskalari ham yangi holatda turibdi. Hech bilyapsiz aka narxini? 150 deymiz, kesib beramiz. 150 kami bor. Bozor so'radim aka bir ona. Endi de bozor. Hali uni dangali savdo bo'lgan yo'q. Hali odamning o'zi yo'q. Endi 140 lar so'rasa bera olasizmi aka? Qatnasam, yaqmasam, summasini kelaversin ha, xudo xolasa. Variant bor tera aka? Bu ozroq. Varianti bo'ladi. Telefon qilsa o'zlaringiz batafsil. Telefon nomeringiz aka? Telefon yana aytib olmasiz, to'g'ri o'zi endi 90'lik 674 64 74 o'rtoqlar. 150 dan bemalol chiroyli narxini kelishtirib beradi, variantini ham telefon qilib so'rashlaringiz mumkin bemalol. Captiva so'ragan obunachilarimiz uchun 2010 yilda ishlab chiqarilgan Captiva bir avtomobil o'rtoqlar. Oq rangda. Kraskasi qanaqa aka? U tarafiga kapot bilan. Ichi o'tmagan umuman. Kapotni ichi bilan bu kiriloqi. Boshqa joyi aka? Boshqa joy top toza o'rtoqlar. Faqat shu ikkita detaliga bor ekan. Motorlari 2-4li yoqilg'isi metan. Konditsioner atkaz qilmaydi, hech qanday kamchilik yo'q. Qancha yurdi aka? 160 000. Ha, mana bu. Salon ichki holatlar o'rtoqlar. Mana bu yerlar ham koja. Polik rezinlar tayyor, kojinli salon, bar, avtomat korobka mashina. Tepalari luklari bor. Metani 2ta 80 tonli qo'yilgan. 2ta 80 tonli-ya? Chiroyli qilib qo'yibsiz aka. Polkala qilingan. Polkala bu yerga bemalol yuk ortishga sharoit zo'r ekan lekin. Bir xilla metan qo'yadi. Hech qanaqa yuk ola olmaydi parktroniklar. Narxini nech bilyapsiz aka? 11 ming deymiz, kelishtirib beraman. 11 kami bor. Bozor so'radim aka? So'radi, 9.5 ming. 9.5 qildi. Dangaligi. Xo'p. Balonlari yaxshi holatda turibdi o'rtoqlar. 10 bitadim aka TTX-ga? Babbar olib. TTX-ga bitadi. Variant barter qilib berasizmi aka? Kelishamiz. Telefon qilsa o'zlaringizga gaplashib. Telefon nomeringiz aka? 90'lik 729 729 20 20. 20 20. Qayerdagi aka? Qarshiniki. Qarshiniki. 6 oy 1 yilga yaqin chiqardim aka? Gaplashamiz. Farqi yo'q o'rtoqlar. Telefon qilib bemalol so'rashlaringiz mumkin. O'rtoqlar, Labo so'ragan obunachilarimiz uchun yangi pachka turibdi. 2021 yil 5-may kuni chiqqan Labo avtomobil o'rtoqlar.
Haberde şu spravka numara alınma gəm? Numara alınma gəm hani. 5. May 2021 yıl. Hop. Numara alınma gəm. Maşı numara alınma gəm, telefon numara. 91'lik 460 78 44. Vikipkem biraz da. Salonlar uşa uşa labanı. Çıkana kadar uzgarışlar yok. Polik rezinle taşalgan yok hala. 44 kilometre yürüptü. Zavoddan çıkkandan gəm. Yangi hali. Aka necha milyonsiz? 93 kelishtirib beramiz. 93 kami bor. Vikipga qanday chiqadi aka? Vikipga sotilayotgan narxdan 40% berishadi qolgani. Oy moy necha oy bo'lsa? 90 90lar deb hisoblasak, misol uchun, shuni 40% ni beradi. Qolganini 1 yil qilib berasizmi? 1 yil qilib beramiz. Qancha bo'lar ekan foiz 1 yilda? 12 oyga 12 million beradi. 12 oyga 12 million. Oyiga 1 milliondan beradi. Qolganini yana batafsil telefonda gaplashasizlar. Xo'p, telefon nomeringiz o'sha. 91lik 460 78 44. Qardik aka? Mashin? Qayd aeroportga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 2004 o'rtoqlar, Damas avtomobil, qaymoq svetda ko'rib turganlaringizda Damas 1 birinchi chiqqanlaridan. Aka, buni kraskasi qanaqa? Yo'q, kraska toza. Toza, hech qanaqa chiqqanami, qilinmagan, shu. Kalta yo'q-a uda? Yo'q, yo'q. Toza. O'zim urganman moykaga qara. Moyka qo'shish kerak-a. Ozgina mana shu joy. Hali usta ko'rmagan bo'lmasam-a? Yoqilg'isi aka? Metanlari bor. Taglari salon chiqdi. Yurganlari bormi probeglar? 271 ming. 271 ming. Sotilib ketgan ha. Polik rezinlar hamma narsa tayyor. Salon ichi holatlarini ko'radigan bo'lsak, o'g'li bor. Sani u tarafdan ko'rsamiz men. Ha? Yo'q, Oh, 271 ming. Oyoqdagilari. Aqara kirib olasizmi? Maktabga kirib olganingiz halol aka shu yurgani. Chap pul aka. Chap pul aka birinchi. Halol aka. Halol pok yurgan. Qachon menga kelay? Boshqa. Pulitlari bor aka. Pulitlari bormi? Signalizatsiyalar ishlaydi. Hop, nech bilyapsiz aka narxini? Buni aka 47 kami bor. Zo'rka? Gap yo'q lekin. 47 kami bor. Kami 40 million bermadi aka. 40 so'radi bozor, bermadingiz. Dangal so'radim naqdiga. Dangal. Yo bo'lib berish. Jazmaniga. Jazmaniga bermadingiz. 40 dan ozroq o'tsa berib yuborasizmi aka? 45 ta. 45 ha? Foydasi yo'qmi 45 dan kamiga? Variant barterlarichi? Naqdga aka. Faqat naqdga. 45 oxir telefon nomeringiz aka? 99 lik. 551. 1311. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar, bemalol. Qayerga dedingiz aka? Mashina? Kitob tumanining mashinasi. 1989 yilda ishlab chiqarilgan 06 avtomobil o'rtoqlar. Radnoy mi mashina? Suyaklar qanaqa o'zi? Udor bo'lmaganmi qanaqa? Toza mashina? Toza. Kraska bo'lganmi bir polni? Tomdan past sepilgan, ichlari sepilmagan. Tomdan past sepilgan ha? Kapotlar ham sepilmagan. Kapot ham sepilmagan. Karburatorli motor, atkaz qilmaydi bu? Yo'q, motor polni qilingan. Yoqilg'isi propan ekan. 65 talim. Narxi nech bo'lyapsiz aka? 20 dollar savdosi. 20 savdosi bor. Bozor qancha so'radi aka? 16, 17 gacha ko'rdim. Haqiqatdan shu tomda past bo'lgan ekan-a? 17 ga hozir ham bo'lsa berib yuborasizmi aka? Naqd beraman desa? Kelishasiz. Telefon nomeringiz aka? 91. 91 lik 262
762. 262. 74.06. 74.06. 00. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin.